Жигиттер, Мерседес 210 келди, жылы 98 экен, под влиянием экен да. Ошондо 98, эки объемда, механика, компрессор. Туугандар, баасын башынан эле айтып кетейин, 350 000, дагы кеми болот экен. Только наличка дейт, суранып атат же барбы мен, только наличкага сураңыздар экен. Достор, келем, бир серек көрсөтөйлү. Машина мына лобовойго чейин өзүнүкү экен, бирок лобовойдо трещинасы бар экен, люк бар. Россия эмес, туугандар, Россия эмес, чириги жок экен. Машинанын абалы жакшы абалда, мотор, коробкалары жакшы, мына электрокөтөргүчтөр бүт иштейт, химчистканын кереги жок. Караңыздар, таптаза да. Чаң да кирбейт. Мына люк бар, мына уктуңуздар, чаң дагы кирбейт экенчи. Эми булар эми эски машинада эми бир аз май расход кылышы мүмкүн, туугандар, эми азыраак экенчи. Чехолдор бар. Так, эми бирок кузовунда жасай турган жери жок, кузовдор тегиз. Мынаны карачы, тартчы, мына жагы, мына бир заң дагы жок да, таптаза, удар болгон эмес, сөөгү таза, туугандар. Мына казанын көрдүңүздөр, чашка, лонжерондор таптаза экен. Кыргыз учетто, документ жагынан өткөрүп берет. Задний вид камерасы ордунда экен. Анан титандарын караңыздарчы, дерзкий титандар экен, баллондор зимний да. Так, дареги Баткен шаары, байланыш номерлери 777 23 23 08 номерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Анан, достор, мына облицовкасы бар экен, жаңы бар экен, ошосун кошуп берем дейт. Өзүңүздөр салып аласыздар, мына жерлери чыгып кетти, бирок жаңы келип экен, ошону кошуп берем, өзү салып алат дейт. Мына повторительный поворот дагы бар экен, мына жандагы тарттыңбы. Кыскасы, туугандар, вложение кузовунда дагы жок экен, таза. Чалыңыздар, кимге кызык болсо, номерди койдук.